بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة دَلَالَ alloh va taolodan madad so'rab biz tavsir darsimizni davom ettiramiz allohga hamdlar bo'lsinki o'zini kitobini dars qilishlikka nasib qilib shu narsaga tavfiq berib e, mana shu majlisga jamlaganligiga bu agar biz yaxshi tushunadigan bo'lsak alloh olloh va taoloni katta bir ne'mati bu allohni katta fazli e, bir majlisda jamlanib ollohni kitobini tilovat qilib o'rganib o'tirishlik juda katta baxt bu ibn rahimaullohni bir gaplari hozir yodimga tushib qoldi bu kishi umrini oxirida o'sha qamoqda yotgan paytlarida aytgan ekanlarki men o'tkirgan umrimga afsus yedim qur'onni taammul qilishlikka qur'onni tadabburiga sarflamaganimga degan ekanlar ya'ni insonni hayotidagi eng yaxshi sarflaydigan narsasi qur'onni tadabburi bo'ladi eng yaxshi narsa shu mana shu narsaga sarflamabman ekan deb afsus yegan ekanlar ya'ni biz uchun eng katta foydali narsa shu qur'on ma'nolarini o'rganishlik uni har namozda biz o'qiymiz buni mana shuni ma'nolari nima bo'lyapti bundan biz iymon o'rganishligimiz alloh subhana va taoloni bizga bergan katta bir, bir, bir tavfiqi bu bugungi o'rganadiganimiz biz e, naziat surasini o'qiymiz o'rganamiz bu tafsir deganimiz endi hozircha bir sirama bir o'rganib chiqish ma'nolarini o'zi aslida bunda ko'proq taammul qilib ko'proq <tadabbul> tadabbur tadabbur qilib ko'proq to'xtalinsa maqsadga muvofiq bo'ladi o'zi alloh tavfiq bersa yana bir nasib qilsa boshqa bir o'tirilar e, o'tirilar bu narsalarda hozir bir sirama bir tanishib chiqishligimiz ham katta gap qur'on ma'nolari bilan bir tanishib chiqishligimiz naziat surasi bu makki suralardan makki sura dedikmi biz bilamizki makki sura madaniy suradan farqli joylari bor qisqaligi oyatlarni qisqaligi bilan va mavzu jihatidan ya'ni o'zini ichiga olgan mavzusi makki suralar ko'proq oxirat hayoti haqida e, bu dunyodan keyin o'tgandan keyingi hayot haqida uni tafsiloti haqida gapiradi keyin ollohni tanishtirish alloh va taolo kim ollohni sifatlari allohni qiladigan ishlari haqida gapiradi qayta tirilish haqida ko'p gap boradi bu ummat bino qilishlikdagi asosiy ya'ni poydevor bo'layotgan narsa shu mana shu ma'nolar agar insonni qalbiga yaxshi singadigan bo'lsa bu juda katta bir inson o'zgarishni o'zida sezadi bizni hozir hamma hayotni hayotimizda bo'layotgan dardimiz mana shu narsa o'zi aslida oxirat hayotiga bo'lgan iymonni sustligi yoki aksar odamlarda yo'qligi quruq tilida bor oxirat degan narsa qiyomat degan narsa aslida inson ishonmaydi ishonsa ham judayam zaif oxirat to'g'risidagi ilmi alloh taolo aytgani kabi ularni oxirat haqidagi ilmi darkga yetib borgan dark degani o'zi mana shu idishda suv tagiga ge yetib qolgan bo'lsa ya'ni eng oxirida qolgan bo'lsa balag'o ila dark degani ya'ni tubiga yetib qoldi degani ilm tula emasda ilm aksincha biz idishni bunday qarasangiz tagida ozroq qolgan bo'lsa oxirat haqidagi ilmi mana shunday yo'q ham deb bo'lmaydi bor ham deb bo'lmaydi bu, bu, bu birinchi pog'onasi ozroqdan keyin balhum fi shakki minha ular oxirat haqida shakka tushgan ya'ni ular tili bilan shakka tushmasa ham lekin hol tili bilan qilayotgan ishlariga qarasangiz oxiratda ishongan odam bu ishni qilmaydi oxirat bor degan odam o'ylagan odam bu ishni qilmaydi keyingi ki, pog'onasi balhum minha amun ular oxiratdan ko'r ular degan hozir <laughs> biz o'rganadigan bu surada mana shu ma'nolar haqida alloh subhanava taolo bizga eslatadi surani boshlab alloh taolo aytadiki bismillahir rohmanir rohim va bular farishtalar ya'ni naziat degani kofirlarni jonini juda qattiq sug'urib oladigan farishtalar degani nazia kalimasi o'zi arab tilida sug'urib olishlik bu hadislarda buni tafsiloti keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni o'xshatganlar o'xshatganliklari xuddiki nam bo'lib qolgan junni ichidan changak temirni qassoblarni go'shtiladigan temiri borku mana shu temirni o'sha junni ichidan sug'urib olganday chiqadi degan masalan junni ichiga o'sha temir qolib ketsada ustiga suv sepilgan bo'lsa o'shani tortib ko'ring qanday chiqadi u chiqmaydi u o'zi o'zi yulib chiqadi hammasini ko'tarib ko'tarishingiz kerak yoki bo'lmasa o'sha katta kuch bilan sug'urib yulib olishingiz kerak u kuch bilan yulib ololmaysiz agar buni odam o'sha narsani haqiqatda qilib ko'rsa juda qiyin narsa bu xuddi o'shanday tortib olish g'orqo degani juda judaagi ya'ni qo'pollik bilan jonni sug'urib oladigan farishtalarga qasam buni aksar mufassirlar naziatdan maqsad bu yerdaolloh e, ya'ni buni tafsiri maloyikalar degan bo'lib ham kofirlarni can, jonini sug'uradigan kofir va munofiqlarni jonini sug'uradigan farishtalar ikkinchisi va bular mo'minlarni jonini oladigan farishtalar demak farishtalar kofirlarni jonini olishga alohida mo'minlarni jonini olishga alohida farishtalar alloh taolo tarafidan keladi olloh o'zi shuni xohladi olloh butun koinotni ishlarini insonda bo'layotgan ishlarni farishtalar orqali bajardi ya'ni olloh o'zi xohlasa bir og'iz gap bilan bu deydi bo'lib qolaveradi lekin ollohni xohishi farishtalarga qildirdi bu ham olloh subhanava taoloni saltanati qanchalik darajada keng qudrati buyuk ekanligini ko'rsatadi agar farishta bitta farishta agar yer kurrasini qanoti bilan bir ursa to'pday agar uchib ketadi desak ham mubolag'a bo'lmaydi bu narsa farishtalarda shunchalik katta bir qudrat borki u jinlar hech narsa emas farishtalarni oldida o'zi asli jinlar insonlardan ko'ra qancha quvvatli ammo farishtalar bu juda katta olloh subhanava taolo bergan quvvati bor ularni va ularni hammasini vazifalari bor shulardan hozir mo'minlarni jonini olayotgan nashitot degani juda yengillik bilan oluvchi o'sha nashito kalimasi aslida tuyani oyog'ini baylab tuyani bir joyga bir baylab qo'ygan paytda o'sha ipini yechib yiçi yuborganda yechilgandan o'rnidan turib ketishligi haligi e, ruqiya qilingan paytlarida aytilinadimin de, deb kishanidan yechilib turib ketganday bo'ldi deb sehrlangan odamini sehrlangan haligisini tugunlarini yechgan paytda o'sha odam xuddiki ana shu kishandan turb yechilganday ipdan yechilgan hayvon turib ketishini aytiladi ya'ni bu deganiki juda oson yechilib ketishi xuddi bir ipni yechib yuborsangiz uchib ketganday osmonga qarab o'sha nashitot degani mo'minlarni jonini shunday bir osonlik bilan oladigan mo'min kishini jonini ollohni izni bilan juda ham oson olinadi endi u ham o'ziga yarasha qiyinchiligi bor lekin kofirni joni chiq bu yoqqa desa farishta kelib ruh qo'rqqanligidan badanni ichiga kirib ketar ekan chiqmasdan o'shanda farishtalar uni qattiq nima bilan sug'urib olar ekan jonni mo'minlarnikida bo'lsa buni aksi nihoyatda yumshoq yo'l bilan olinadi va nashto bu ham farishtalar va sabihati sabha bu ham farishtalar ya'ni sabaha kalimasi sayr qilish osmon yerni o'rtasida ko'tarilish tushishlik koinotdagi ishlarni bajarishlik ya'ni olloh taolo aytgani kabi quyoshlar oy butun osmondagi hamma narsalar sayr qiladi ya'ni sayr qiladi deganda bu hozirgi yer harakatlanyapti masalan quyosh harakatlanyapti butun hamma planetalar harakatlanyapti mana shuni oti sabaha deyiladi ya'ni shu yani fazoda yurishligi farishtalar ollohni buyrug'ini bajarib turib olloh aytgan xizmatlarni qilishlikdagi u yoqqa bu yoqqa borib keladigan farishtalar sabihat bular ham farishtalar fasabiqoti sabiqo bu ham farishtalar ya'ni sabiqot degani ollohni amriga ollohni buyurgan buyrug'iga shoshilib boruvchi farishtalar ular hech bir olloh taolo bir narsani buyurganda farishtalar shu ishni işte bajarmay indamay o'tirmaydi juda tezlik bilan zudlik bilan olloh aytgan zahoti o'sha narsani ado qiluvchi sabiqo degani o'zi bir buyruqqa juda ham shoshilib nima qiluvchi ya'ni bo'ysunuvchi kishiga aytiladi fal mudabbiroti amro va buyruqni bajaruvchi buyruqni bajaruvchi farishtalar hozir aytganimiz kabi farishtalarni har bir narsaga buyurilgan vazifalari bor masalan jibril alayhissalom vahiy olib keladi eng farishtalarni katta ulug'i jibril alayhissalom mikoil alayhissalom yomg'irlar tushirishlikka mas'ul isrofil alayhissalom sur cholishlikka hattoki hadisda keladi isrofil og'ziga so'rni solib peshonasini tirishtirib turibdi degan cholishga tayyorlan agar cholsa qiyomat bo'ladi degan yani. qanday qilib turib men shundan keyin xotirjam yashayman deganlar rasululloh sollallohu alayhi vassallam isrofil alayhissalom va malakul mout azroil alayhissalom deyiladiku azroil degan ismi kelmagan u kishini sahiy xabarlarda azroil degan ismi kelmagan bu isroil azroil farishtasi deb keladi shundan ommani ichida de azroil deb mashhur bo'lib ketgan to'g'rirog'i malakul maut desak to'g'ri bo'ladi o'lim farishtasi malakul maut bu o'lim uchun muvakkal qilingan shunchalikki kimni jonini olish kerak bo'lsa o'sha farishta oladi lekin bir lahzada necha minglab odam o'lsa ham oladi jonni bu farishtalarga berilgan quvvat ulardagi qudrat u cheksiz u alloh subhanahu va taolo u o'zi bergan narsa u biz o'zimizni kuchimizga taqqoslab qaramasligimiz kerak masalan bir odam jonini olayotgan bo'lsa anaqa boshqa odam o'lsa uni jonini kim oladi agarda yer kurrasida hamma bittada o'lishi kerak bo'lsa ham o'sha malakul mot o'sha paytda jonini ololadi ya'ni alloh va taolo u kishini mana shu narsaga buyurgan bundan tashqari odamlarni amallarini yozadigan farishtalar odamlarni asrab oldi orqasidan allohni izi bilan asrab yuradigan farishtalar boshqa koinotdagi ishlarni qiladigan arshni ko'tarib turadigan farishtalar kuroviylar boshqa osmondagi farishtalar osmonda bir to'rtta barmoq qo'ygilik joy ochiq joyi yo'q illo o'sha yerda bir farishta yo ruku qilib yo qiyomda yo rukuda yo sajdada turar ekan biz osmonni shunchalik katta osmonni to'rt barmoq qo'ygilik ochiq joyi yo'qki illo farishta bilan to'la degan shu darajada farishtalar faris juda ham ko'p bular va yana ularni xizmatlari bor fal mudabbiroti amro ular buyruqlarni bajaradigan ollohni aytgan ishlarini qiladigan ular olloh buyurgan narsaga osiy bo'lmaydi hech qachon nimani buyurgan bo'lsa olloh o'shani bajaradi ular olloh subhana va taolo farishtalarga muhtoj emas ollohni hech qachon biz dunyo podshohsiga o'xshatmasligimiz kerak eng katta adashish mana shu nuqtadan boshlanadi olloh o'ziga farishtalarni yordamchi qilib olgan emas masalan podshohga qiyoslab aytsangiz dunyo podshohlari yordamchisi bo'lmasa vazirlar bo'lmasa podshoh hech narsa qilolmaydi podshoh faqat vazirlarni yig'ib maslahat berib bir majlis o'tkazishdan boshqa narsaga vaqti ham bo'lmaydi o'zi ishlarni vazirlar b vazirlarni ham yordamchilari bo'ladi u yordamchilarni oxiri kelib turib kimlardir ish bajaradigan dehqonlar ishchilarni bo'yniga kelib tushadi u narsa bu narsa xuddi piramida shaklida ketadigan narsa insonlarni ishni bajarish tizimi hammamizga ma'lum o'shanday qilmasa bo'lmaydi o'zi qilolmaydi inson o'zi ojiz narsa lekin olloh va taolo hech qachon ojiz bo'lib yoki muhtoj bo'lib farishtalarni yaratgan yoki farishtalarga ish buyurgan emas olloh bir narsani qilaman desa o'zi qiladi shuning uchun ham shuning uchun ham biz bir narsani bilaylikki bu koinotda daraxtni bargi ham ollohni iznisiz tushmaydi to'g'ri farishtalar bajaryapti lekin allohni izni bilan bajaryapti shunchalik ungacha masalan dunyo podshohlariga qiyoslab olsangiz dunyo podshohlari ko'p narsadan bexabar bo'ladi hattoki o'zini oilasidan bexabar bo'ladi o'zini oilasi nima qilayotganligidan xabar tamoman xabardan uzilib qolishi mumkin uni ehtiyoji ehtiyot bo'lganligi uchun uni amniyati uchun xotirjamligi uchun siz ehtiyot bo'lishingiz kerak deb turib uni bir chekkaga olib qo'yib Kanca kanca pop -pop Ozu, tabi, bu buyoqda qancha qancha ishlardan podshohlar bexabar bo'lib qolib ketadi o'zi tabiiy bunday bo'lmasa bo'lmaydi ham o'zi iloji yo'q lekin olloh umuman tamoman bu narsadan boshqacha olloh subhanau va taolo o'zi boshqaradi hamma narsani malikul mulk ya'ni olloh subhana va taolo malik va malik malik degani mulkni egasi butun koinotdagi hamma narsa ollohniki malik degani butun boshqaruv o'zini qo'lida degani birorta farishtadan maslahat so'ramaydi yo birovni jonini olishda yo bir ishni qilishda ey robbim mana buni qilmaysan deb hech kim aytolmaydi eng katta adashishlik allohni dunyo podshohlariga qiyoslashlikdan bo'ladi hayolingizga ham kelmasin bu narsa hech qachon mana shu ma'noni chiqarib tashlash kerak agar shu ma'noni olmasak bizdan shirk abadan hech qachon ketmaydi bo'ladigan koinotdagi hozir vujudda bo'layotgan shirklar mana shu nimasi muammosi ollohni dunyo podshohlariga o'xshatishdan kelib chiqadi masalan ba'zilarni ochiq ham aytadi ollohni deydi hamma bilan nima qilishga xuddi dunyo podshohlarini vaqti yo'qku u hamma bilan murosa qilib nima qilishga shunin uchun u kimgadir bog'lanib o'sha robitalar orqali vositalar orqali ollohga chiqasan deydi mana bu adashishlikni shirkni katta yo'li mana shu olloh subhana va taolo biror bir duo qilsangiz olloh o'zi eshitadi qad sami allohu tujadiluka fi salabani zavji ya'ni turmush o'rtog'i borasida mijodala qilib turgan holatdagi ovozini olloh eshitdi deyapti alloh subhanahu va taolo hamma ovozlarni eshitadigan hamma maxfiy bo'lgan narsalarni biladigan zot biror bir narsa ollohni iznisiz allohni ruxsatisiz hech bir narsa bo'lmaydi daraxtni bargi bo'l tushmagandan keyin siz bilan bizni o'zgarishligimiz sochingizdagi bir tola sochingizni to'kilishligi ollohni iznisiz bo'lmaydi olloh ruxsat beradi bo'ladi mana shu ma'no manu, agar kimga yaxshi singsa ana shu tavhid bo'ladi foyda beradigan ilm mana shu bo'ladi qur'on bizga mana shuni o'rgatadi farishtalar faqat olloh buyurgan xizmatni qiladi olloh ularga muhtoj ham emas olloh taolo ularni yaratib mulki ko'payib ham qolgan emas agar farishtalarni hammasini bittadeb yo'qotib yuborsa ham olloh mulkida bir noqislik bo'lib qolmaydi biz hammamiz agarda payg'ambarlardek bo'lib ibodat qilsak ham ollohni mulkidan zarracha ham ziyoda bo'lib qolmaydi agar dunyodagi hamma odam eng fir'avnga o'xshagan kofir bo'lib ketsa ham ollohga ham zarari yo'q buni bu yerdagi odamlarni holatini agar osmonga nisbatan qaraganingizda nisbati yo'q uni mana shu biz ko'rib turgan yer kurrasi undagi tog' daryolari bilan butun cho'li biyobonlari bilan o'rmonlari bilan odamlari hamma narsa shuncha binolar agar buni osmonga qiyoslab qarasangiz yo'q bo'lib ketadi bu hali bu birinchi osmon undagi yulduzlar quyosh oy mana shularni oldida bu yer nima bo'ladi mana shunchalik yerni masalasi uchun alloh subhanau va taolo shuncha osmonni yaratdi undagi yulduzlarni shu yerga ziynat qildi osmonga ziynat qilib qo'ydi yer uchun shuncha katta katta mulkni alloh taolo yaratdi biz agar bu ma'noni tushunayotgan bo'lsak qanchalik bir qudratli zotga biz ibodat qilayotganligimizni allohni rahmon rahim ekanligini inson agar yuragidan his qilsa faqat va faqat xursand bo'ladi inson alhamdulillah robbimiz bizga shuncha iymon berib tavfiq berib bizni inson qilib yaratib mo'min qilib o'zini yo'liga hidoyatlab o'zi ilm o'rgatib o'zi hidoyatlab yana jannatni yaratib kir bandam sen shuncha ish qilding endi jannatga kirgin deyishligi bu faqat va faqat allohni fazli bu fal amro tarjufur ya'ni mufassirlar aytishadiki bu nimalarni qasamlarni hozir farishtalarga qasam ichilindi farishtalarni jon oladigan farishtalar kofirlarni jonini oladigan mo'minlarni jonini oladigan va osmon yer o'rtasida sayr qilib yuradigan va e, ollohni buyrug'iga shoshilib bajaradigan va ishlarni bajaradigan besh xil farishtalar bilan qasam ichdi işte. qasamni javobi mahzuf deyishgan ya'ni sizlar albatta qiyomat kunida de, tiriltirilasizlar degan javobi bor farishtalarga qasam ichganlig olloh subhanava taolo muhim narsalarga qasam ichadi mana shularga qasamki albatta bu dunyodan keyin yana bir hayot bor bu hayot shuki yavma tarjufur bir qattiq qo'rqinchli bir zilzila bo'ladi ya'ni bu birinchi so'r chalinishligi birinchi su'r chalinganda isrofil alayhissalom og'ziga so'r tishlab hozir tayyor turibdi ana shu so'rni cholgan paytda shunaqangi qattiq bir ovoz kelar ekanki buni qo'rqinchini odam ta'bir qilib bo'lmaydi undan keyin yana ikkinchi so'r chalinadi ya'ni birinchi sul cholinganda butun xaloyiq hamma o'ladi insonu jinu hamma narsa o'ladi hech kim qolmaydi va orada qanchadir vaqt o'tadi abu hurayra hadisda aytgan ekanki orada rasululloh sollallohu alayhi vasallam qirq o'tadi dedilar qirq o'ta qirq kunmi deganda yo'q dedilar qirq oymi deganda yo'q degan qirq yilmi deganda yil yo'q degan demak qirq nimaligini aytmaganlar buni bizga agar ahamiyati bo'lganda aytar edi odamlar o'lgandan keyin butun sur cholinib hamma tinchib qolgandan keyin olloh subhanava taolo yana buyruq beradi ikkinchi marotaba choladi ya'ni o'sha ikkinchi marotaba cholgan paytda odamlar qabrlardan hamma bittada qabrdan chiqadi odam alayhissalomdan boshlab to qiyomat kunigacha kelgan odamlar hamma erkaku ayol shohu gado hech kim qolmay hamma bittada yerdan chiqadi mana bu tatbauha tatbaodifa uni keyindan ikkinchisi chiqadi degani tatbau degani orqasidan keladi rodifa degani uni ergashuvchisi ya'ni birinchi surni orqasidan chalinadigan ikkinchi sur uni orqasidan chiqadi orasida o'sha qirq o'tadi deyilgan qirq qancha allohu alam qirq yilmi u qirq asrmi u ollohu alam biz uni bilmaymiz uni bir qalblar borki o'sha kunda juda ham qattiq qo'rqqan bo'ladi ya'ni qo'rqishlikka haqlik bo'lgan holat bu ozroqqina bir zilzila bo'lsa qancha qo'rqamiz bir narsa gumullab ketsa odam qancha yuragi zirillab zir zir qoladi insonni yani bu holatda tog'lar sayr qilib uchadigan kun butun yer tep tekis bo'lib xuddi molni terisini tortib tekislaganday yer tekis qilinadi mana shundi kunini dahshatida odamlar qabrdan chiqqanda hamma odam yalang'och bo'lgan holatda xuddi onasidan qanday tug'ilgan bo'lsa o'sha holatda yer nimasida yuzida jamlanadi hamma odam abusorua ko'zlari xor bo'lgan holatda ya'ni juda ham xoshia degani zalil ya'ni xor bo'lgan holatda chunki ko'rgan narsalaridan qo'rqib ketadi odam endi nima bo'la ekan deb yonidagi odamni erkak ayoliga bilan ishi bo'lmaydi hamma odam o'zi bilan o'zi bo'lib qoladi ular kofirlar makka mushriklari aytishardiki biz qabrda yana qaytadan tiriltirilamizmi qabrlarda yotgan paytimizda yana biz chirib ketgan suyaklar bo'lganimizdan keyin ham ya'ni buni qayta tirilishlikni inkor qilgan odamlar qayta tirilmaymiz bo'ldi odam bir marta yashab o'tib ketgandan keyin boshqa hayotga kelmaydi bu shu dunyomiz bizni deb aytishadi ular masxara qilishardi yana biz qaytadan tirilayotgan bo'lsak bu, bu juda ziyonkorlik narsa bo'lib qoladiku masxara uchun aytgan bu, bu ziyon ko'rish bo'lib qoladiku bunaqa narsa to'g'ri kelmaydi deydi alloh taolo buni javobiga aytyaptiki bu bitta baqiriq xolos bitta ovoz chiqadi isrofil alayhissalom bir nimani so'rni cholgan paytda hamma odam sahiro odamlar hammasi yer yuziga chiqadi sahiro aksar mufassirlar buni yer yuzasi degan saxiro degani yerni usti degani ya'ni tekislik degani tekislikda hamma odam mana shu yerni tekisligiga chiqadi bu yer boshqa yerga almashtiriladi osmon boshqa osmonga almashtiriladi lekin qanday ollohu alam ba'zi mufassirlar aytganki yerni almashtirishligi sifat almashtirishligi degan tamoman yerni tani bo'lmaydigan holatga ki keladi tep tekis qilinadi tog'lar xuddiki zarrachaday bo'lib titilib ketadi ishlov berilngan yungday bo'lib qoladi deyilgan mana shunday yerda tekis bo'lgan paytda mana shunday holatga ki keladi ana shu holatni tasavvur qiling ana endi bu holatda odam hamma qilgan ishingizdan gapirgan gapingizdan o'tgan o'tmishingizdan javob berishingiz kerak mana shu kunga tayyorlanishimiz kerak bu kun hammamizni oldimizda bor bo'lgan kun bu dunyo unday qilsangiz ham o'tadi bunday qilsangiz ham o'tadi vaih ular hammasi yer yuzida shunday olloh robbil alaminni buyrug'ini kutib turishadi deb olloh subhanuva taolo yana odamlarga bir ibrat bu dunyoni hozirgi hayotimizni voqeligiga qaytadi aytadiki hal ataka hadisu musa muso alayhissalomni voqeasi sizga keldimi ya'ni bu rasulullohga aytilyapti muso alayhissalomni eshitdingizmi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga muso alayhissalomni hikoyasi yetib kelgan chunki muso alayhissalomdan bani isroil qolgan bani isroil muso alayhissalomni bo'lgan voqealari ularni fir'avn bilan bo'lgan ishlari fir'avn cho'kib ketganligi qancha o'rtada mijodalar bo'lganligi keyin bani isroil bilan ular falastin yerlariga chiqib u joylarda qancha hayot kechirganliklari juda ko'p ishlar bo'lgan bani isroil uzoq yillar fir'avnni iskanjasida yashab fosiq qo'rqoq bir tuturuqsiz bir millat bo'lib qolgan ana o'sha millatni tarbiyalaganlar bu kishi ichidan juda ham yaxshi rabboniy olimlar da'vatchilar yaxshi solih kishilar chiqqan lekin aksari fosiq bo'lib ketgan qalblari qattiq ollohdan qo'rqmaydigan haqni bilib turib haqqa teskari yuradigan odamlar bo'lgan ana shu bani isroilni hayoti bizni hayotimizga yuzga yuz o'xshaydi vallohu alam o'sha uchun ham alloh taolo yigirmadan ziyod o'rinda muso alayhissalom bilan fir'avn deb voqealarni keltiradi bani isroilni bir necha nice o'rinlarda bani isroilni hayotini bizga misol qilib keltiradi nega chunki biz bilan bani isroil yani bir biriga o'xshaydi ana shu bani isroilni qilgan sarkashligi ularni qalbi qattiqligi haqni bilib turib unga hiyla nayrang qilganligi ulamolariga itoatsizlik qilganligi kerak joyida payg'ambarlarni o'ldirganligi bir kunda yetmishta payg'ambarni o'ldirib asrdan keyin bozor tiklab bemalol savdosini qilaverardi payg'ambarni o'ldirib hech bir qalbi ham bir qimirlaydigan odam bo'lmagan shunchalik diydasi qotib ketgan odamlar bo'lgan ana shu odamlarni misolini keltiradi biz ularga juda yam cüdeyim, o'xshash joyimiz ko'p ekan sizga muso alayhissalomni hikoyasi keldimi deb eslatyapti bu qurayish uchun bu narsa ma'lum bo'lgan chunki ular bani isroilda yahudiylardan bo'lgan voqealarni ko'p eshitgan ot qabilasi haqida samud qabilasi haqida butun hamma joyga voqea tarqalgan bo'lgan hikoyalar xuddi o'sha kabi muso alayhissalom haqidagi xabarlar eshitilingan alloh taolo o'shani eslatyapti it muso alayhissalomga alloh taolo muqaddas tuva vodiysida ya'ni to'r tog'ida muqaddas tuva vodiysida nido qildi o'sha nido qilganda alloh taolo muso alayhissalomga to'g'ridan to'g'ri gapirdi ahli sunna val jamoa aqidasi shuki muso alayhissalom olloh bilan gaplashdi ba'zi bir e, toifalar aytadiki olloh taolo gaplashmagan olloh gapirishi uchun olloh taoloni tili bo'lishi kerak ollohni labi bo'lishi kerak o'pkasi bo'lishi kerak deb insonga o'xshatib aytadi bunday degan odamlarni ahli sunna olimlari abu hanifa imom shofiy imom malik hamma aimmalar bir ovozdan adashgan toifalar dindan chiqadigan gapni gapiryapti bular deb aytishgan bularni eng kattalarida mo'taziliylar jahmiylar bular umuman olloh va taoloni sifatlarini inkor qilishgan olloh gapirmaydi degan muso alayhissalom gap olloh bilan gaplashuvchi degan laqabni shundan olgan va kallamallohu musa taklima mana ochiq oyatda aolloh taolo aytyaptiki muso alayhissalomga olloh gapirdi qanday gapirdi o'zi biladi allohni sifatlariga allohni qilgan ishlariga qanday degan savol berilmaydi o'ziga xos bizga gapirdi deyaptimi bo'ldi olloh gapirdi biz qandayligini biz bilmaymiz masalan inson gapirsa qanday qilib gapiryapti masalan ichidan havo kelyapti masalan bega hanjaraga kelgandan keyin harf mahrajlaridan harflar chiqyapti til, kanca, til vazifesi, tahney, umuman, bu yerda qancha tilni vazifasi taxnay tishlar umuman ovoz chiqishlik a'zolarini hammamiz bilamiz bu insonniki oddiy bir telefondan ovoz chiqsa qanday gapiryapti telefon telefondan qanday chiqadi ovoz bitta jihoz masalan televizor qo'yilgan turibdi o'shandan zaranglagan ovoz chiqib yotadi uni tili yo'qku uni o'pkasi yo'qku qanday chiqyapti o'shandan ovoz oddiy bir maxluq inson yasagan narsa bu o'shandan chiqyapti ta alloh taolo aytadiki qiyomat kunida odamni qo'llari gapiradi oyoqlar terilar gapiradi toshlar devorlar gapiradi kerak bo'lsa mana rasulullohga toshlar salom berardi assalomu alaykum rasululloh deb toshlar rasulullohga salom bergan rasululloh aytadilar makkada bir tosh bor hozir ham ko'rsam taniyman qachon oldidan o'tsam assalomu alaykum alayka rasululloh deb salom berardi degan o'sha tosh rasulullohga salom bergan hozir ham o'sha toshni taniyman dedilar demak bu narsaga biz ishonamiz bunga ollohni qudrati gapir gapiradi dedimi gapiradi narsalar endi olloh gapiradi deganda o'ziga xos gapiradi alloh taolo ala muso alayhissalomga gapirdi vahiy nozil qildi ila innahu fravnfir'avnga borgin u tug'yon qildi deb juda voqea qisqartirib aytilingan voqea qisqartirib biz buni eslaringizda bo'lsa qasos surasini tafsirida buni batafsil aytgan edik ya'ni qasos surasida mazlum mo'minni yo'li degan bir mavzu asosida muso alayhissalom bir mazlum mo'min u kishini olloh va taolo bir mazlum mo'minni holatida ko'rsatib berdi nima qiladi o'sha odam muvaffaq odam alloh taolo unga tavfiq berdi buyruq berdi ollohni buyrug'ini bajardi va u kishini muqobilida qarshisida tug'onga ketgan zarbul masal bo'lgan fir'avn turibdi fir'avnni ismi bizga mu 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 muhim emas kimligi ba'zilar valid bo'lgan deydi ba'zilar boshqa deydi fir'avn degani misr podshosi degani keyinchalik misrni podshosi muqovqis deyilgan kim misrga podsho bo'lsa o'shani laqabi muqovqis deyilgan undan oldin fir'avn deyilgan masalan rumniki xiroqil deyilgan nima De forsniki kisro deyilgan uh, habashistonniki najoshiy deyilgan najoshiy podshoni ismi emas bu u podshohni laqabi xuddi hozirgi prezident deganday yoki bosh uh, vazir deydi ba'zi joylarda o'sha bosh vazir degani davlat rahbari degani xuddi o'shanday ismlar bilan laqablar bilan aytilingan fir'avn degani muso alayhissalom davrida o'tgan misr podshosi uni ismi bizga muhim emas muhimi u odamni qanaqa odam bo'lganligi u odamni eng katta ko'zga ko'ringan sifati izhab ila fir'avna innahu togo u tug'yon qildi dedi fir'avn haddidan oshib ketgan alloh taolo unga bergan imkoniyatda o'zini kimligi esidan chiqib çık ketib qoldi haligi o'zini yo'qotib qo'ydi bu odam o'zini kimligini yo'qotib qo'ygan odam xuddi haligi kambag'al odam ozroq boyisa kimligini bilmay bosor tusharini bilmay qoldi hamma yomon ko'radiku uni qishloqda bir kambag'al bo'lib yurgan bola ozroq vaqtdan keyin pul topib qolib o'zligini yo'qotsa zarbimasal bo'ladi butun qishloqni yigitlarini ichida salom bermaydi hech kimga to'ylarda ham boshqa joyda ham butun boshqacha u yo'qotib yuboraman degan gaplarni gapirib og'izlar katta butun katta bo'ladi esdan chiqib ketadi o'zini kimligi kecha sen qayerda yuruvding mana shu ariqlarda anhorlarda cho'milib yurguvding kecha mana bolalar bilan tuproqqa bilanib degan narsalar esidan chiqib ketib qoladi butun o'zini bir osmonda hisoblab qoladi bu ham mayliku fir'avn nima dedi men sizlarni de robbilaringman dedi odamlarga mendan boshqa iloh yo'q dedi sizlarga o'zimdan boshqa ilohni bilmayman men dedi shu darajagacha ya'ni bu odam tug'iganga ketdi olloh va taolo shunday bir zolim fir'avnni qarshisiga muso alayhissalomni jo'natdihbfrav innahu tog'o fir'avnga borgin u tug'yon qildi muso alayhissalom asli o'zi firavnni uyida o'sib katta bo'lganlar bu buni qissasi bor o'sha biz qasos surasida buni tafsilotini aytgandik unga qaytmaymiz o'sha narsalarga bir yana joyi kelganda balkim batafsil aytarmiz muso alayhissalomni misrda tug'ilganliklari qanday katta bo'lganliklari fir'avn bolalarini so'yganligi keladi hali bizga bu boshqa bu suralarda buni tafsilotlari keladi keyin muso alayhissalom bir odamni bilmay bir urib o'ldirib qo'ygandan keyin bu kishini ushlashga buyurilgandan keyin qochib chiqib ketib madiyanga ketadi madiya bilan misrni orasi ellik kunlik masofa bo'lgan ellik kun yurgan o'shanda keyin o'n yil yurib u yerda qo'y boqib uylanib shuayb degan bir solih kishini shuayb payg'ambar bo'lgan degan gaplar bor lekin rojihda u kishi payg'ambar bo'lmagan shuayb alayhissalomni ummat o'sha ismi bilan ismlangan bir solih kishi bo'lgan o'sha kishini qiziga uylangan keyin vaqti muddati tugagandan keyin kelishilgan vaqt bo'lgandan keyin oilasini olib misrga qaytgan u kishi misr qoidasi bo'yicha o'shanda o'n yildan keyin jinoyatlar yopilib ketishi kerak bo'lgan o'sha bo'yicha bu kishi avf bo'lgan nimasi bilan bo'ldi endi degan narsa bilan kelishda ollohni qadari bilan bo'lgan bu narsa o'zi aslida alloh taolo muso alayhissalomga ilhomlantirib o'shagacha kelgandan keyin keyin olloh taolo o'sha tuvo muqaddas tuvo vodiysiga kelganda vahiy qildi u kishini payg'ambar qildi shunda muso alayhissalom ey robbim men tilim yaxshi aylanmaydi muso alayhissalomni tillari soqovlik bo'lgan ozroq tillarida uni sababi bu kishi yoshligida fir'avn judayam yomon ko'rgan buni yomon ko'rgan paytda endi rivoyatlarda keladi osiyo onamiz fir'avnni ayoli bu bolani judayam yaxshi ko'rib mehri tushib shuni bir ko'z qorochig'idey asrab turganda fir'avn o'ldirmoqchi bo'lgan fir'avnni bir soqolidan tortgan rivoyatlarda kelishicha o'shanda keyin fir'avn bu bola ko'zimga yomon ko'rinyapti deb shumlangan o'shanda bu bilmaydi hech narsani ishonmasangiz bir tilloni qo'yib bitta cho'g'ni qo'ysangiz farqiga bormaydi u oldiga olib kelgan paytda o'sha o'sha cho'g'ni ushlab og'ziga tiqishlikni farishta shunga olib kelgan deyishadi shu bilan og'zi kuyib qolgan u kishini tili ozroq <laughs> chuchukroq bo'lib qolgan u kishi gapirganda <laughs> ozroq soqovlanib gapirar <laughs> ekan shunda muso alayhissalom aytdiki ey robbim meni tilim yaxshi aylanmaydi va meni ukam horun unga sen payg'ambarlik yuborgin u mendan ko'ra <laughs> tili yaxshi deganda alloh taolo bo'ldi xorunga ham payg'ambarlik yuboraman ikkovlaring boringlar dedi muso alayhissalomni tilini o'sha yerda olloh taolo isloh qilib qo'ydi joyida ya'ni qarangki muso alayhissalom shunday katta ne'matda tilini isloh qilishligini so'rash bilan birgalikda o'zini ukasiga payg'ambarlik so'rab oldi shuning uchun ulamolar aytishar ekanki hech qaysi aka o'zini ukasiga muso alayhissalom horunga qilgan yaxshilikni qilolmagan degan bu kishi ukasiga payg'ambarlikni so'rab olib berdi alloh taolodan degan lekin shu bilan birgalikda qaysi bir, bir o'rinda kelsa muso alayhissalom bilan xorun borgan joyda muso aytdi muso aytdi deb keladi qur'onda horun alayhissalomni kam eshitasizda muso alayhissalomni aytadi alloh taolo bu deganiki agar yaxshilikni siz yuragingizdan xohlasangiz hech qachon martabangiz tushib qolmaydi bu narsa ahli ilm da'vatchi odamlarga katta bir dars bo'lishi kerakki siz yaxshi gapirmoqchi bo'lib turgan gapingizni boshqa bir birodaringiz gapirgan bo'lsa xursand bo'ling xursand bo'ling o'sha odam gapiryapti yoki sizdan ko'ra yaxshiroq yetkazadigan odamni bilsangiz odamlarni o'shanga havola qiling boringlar ana odamdan dars olinglar boringlar foydalaninglar shu odamdan deyishlik uchun qalbda iymon kerak haqiqiy musaffo sof qalb kerak u uchun mana bu qalb muso alayhissalomni qalbi shunchalik ukasiga horunga nima qilgin deb alloh taolodan so'raganda alloh taolo bu yaxshiligiga bu musaffo qalbga ne'mat qilib tilini ham isloh qilib berdi va ukasi horunga ham payg'ambarlik berdi ikkovlaring birga boringlar idhab ila fir innahu fir'avnat bu yerda hozir de idhab deb muso alayhissalomni o'zi kelyapti boshqa joylarda izhaba ila fir'avna deb ikkovlaring boringlar deb kelgan u tafsilotlari inshaalloh bizga o'z o'rnida keladi fir'avnga borgin u tug'yon qildi ya'ni unga aytginki fir'avnga sen poklanishlik uchun senga bir rag'bat bormi bir tozalanishlikni xohlaysanmi yumshoqlikni qarang gapirishdagi yumshoqlikni qarang olloh subhanava taolo mana tohada la aytadi yumshoq gapiringlar borib turib unga ehtimol u panda nasihat olib qolar da'vatchi kishini xususiyatlardan da'vatchi kishiga buyurilgan yo'llardan biri yumshoqlik ba'zi bir odamlar mana shu narsada payg'ambarlar yo'lda yurmaydi da'vat qilyapman ekan deb turib oshirib oshirib so'kib haqoratlar bilan har xil faxsh gaplarni gapiradi minbarda turib bu payg'ambarlarni da'vati emas bu yumshoq gapirishga buyurilgan ba'zi bir solih kishilar bir xalifani oldiga kirib turib ey xalifa siz xafa bo'lmang men sizga gapiraman lekin qo'pol gapiraman xafa bo'lmaysiz nasiyat qilaman deganda yo'q qabul qilmayman nasiyatingni degan nega nasiyatni qabul qilmaysizmi deganda yumshoq gapirsang qabul qilaman olloh taolo sendan ko'ra yaxshiroq odamni mendan ko'ra yomonroq kishiga jo'natgan paytida unga yumshoq gapirgin deb aytmadimi degan ya'ni muso alayhissalomni fir'avnday tug'yonga ketgan odamga jo'natganda agar odamni yomoni bo'lsa fir'avnchalik bo'lar juda yomon odam bo'lsa fir'avn bo'lar uni misoli yomonlikni misoli u fir'avn makkorlik tug'yon va zolimlikni misoli u ana o'sha odamga muso alayhissalomni jo'natgan paytda yumshoq gapiringlar dedi yumshoqlik savol bilan bo'lyapti faqulaka poklanishlikka senda rag'bat bormi senga bir to'g'ri yo'l ko'rsataymi poklanishni xohlaysanmi agar xohlasang isloh xohlasang mani yo'l va ahdiyaka ila robbika fataxusha seni robbingga men hidoyatdayman robbika deyapti sen bu deganiki sen robbim asasan o'zingga kel degani va ahdiyaka ila robbika fataxsha o'shanda sen ehtimol qalbingga bir ollohdan qo'rqishlik kirib poklanarsan degandan keyin faarokatta katta mo'jizalarni ko'rsatdi fer'avn birdan mo'jiza so'radi payg'ambar bo'layotgan bo'lsang qani seni daliling deganda muso alayhissalom qo'llaridagi asolarini tashlaganda rosta kamiga katta bir ilonga aylangan u ilon juda katta gavdasi katta ilon harakati kichkina ilonni harakatida harakatlanardi harakati o'zi odatda katta ilonlar ajdarholar sekin harakatlanadiku fa hi, hayyatun tasa tas'a degani juda tez harakat qiladigan kichkina ilonni harakatidaqa katta ilonga aylangan bu sehr bo'lmagan bu odamlarni ko'ziga ko'ringan narsa bo'lmagan haqiqatdan bo'lgan chunki olloh turibdi buni orqasida toshni orasidan samud qavmiga solih alayhissalomga alloh taolo katta bir tuyani chiqarib berdi bunaqangi mo'jizalar payg'ambarlarni hammasiga bo'lgan har xil ko'rinishda bo'lgan bu ham muso alayhissalomga berilgan katta bir nima edi mo'jiza edi iso alayhissalomga berilgan mo'jizalar pes odamni bir silasa yaxshi bo'lib ketgan ko'zi ko'r bo'lib tug'ilgan odamlarni bir silasa ko'zi ochilib ketgan loydan qush yasab turib agar puflasa alloh taolo ruh berib u qush bo'lib uchib ketgan o'liklarni tiriltirgan o'lgan odamni ismi bilan chaqirib chaqirsa o'sha o'lik qabrdan chiqib kelgan ya'ni har bitta payg'ambarga juda katta katta mo'jizalar unga inson agar <laughs> aqli bo'lsa iymon keltiradigan darajada yetadigan darajada mo'jizani bergan hamma payg'ambarga muso alayhissalomga berilgan mo'jizani ayatal kubro deyapti alloh taolo katta bir mo'jizani berdi bu qo'lidagi asolarini tashlaganda katta ajdarhoga aylanganligi fir'avnni ko'zini oldida mana shu narsa bo'lyapti men robbilaringman deb hammani qulog'iga tepib yurgan odam o'sha paytda bilish kerakmi ho'p odamlar uni bilmas uni masalan haqiqatdan ham qırıp, türüp, khanca khanca bu fir'avnni bir narsasi bordir deb odamlarni aldavergandan keyin tepada turib olib hammani savodsiz qilib turib odamlarga o'zini bir nayrangvozligini ko'rsatavergandan keyin bu yoqda qancha qancha sehrgarlari uni haqiqatdan ham bu fir'avnda bir katta xislatlar bor o'zidan o'zi bo'lmaydi bu bunaqa bu bunaqa deb deyvergandan odamlar sehrlanadi odamlar nima desa desin lekin fir'avn o'zini kimligini o'zi bilmaydimi hojatxonaga borayotgan odamku u qanday qilib turib iloh bo'ladi u ovqat yesa ovqat yegandan keyin hojatxonaga boradi u o'sha hojatxonaga borgan paytda ham ahli ishlamaydimi men shunaqangi odamman shuncha axlat shuncha narsalar meni qonimda yuribdi iloh shunday bo'ladimi uni kasal bo'lishi bor boshqasi bor isroillarda keladi bu ba'zi rivoyatlarda to'rt yuz yil boshqargan deb kelar ekan firavnn <laughs> uzoq vaqt podsho bo'lgan ya'ni bu uzoq vaqtda bunchalik saltanatni berilishligi insonni tug'yonga ketishligiga ko'p sabab bo'ladi zulqarnayn rohimullohni eng katta ko'zga ko'rilingan xislatlaridan biri uzoq vaqt podshoh bo'lib o'zgarmaganliklari biz buni kaf surasini tavsirida kaf surasini tafsirida zulqarnaynni mashriq va mag'rib o'rtasidagi qilgan safari juda ham uzun safar bo'lganligi va butun yer kurrasidagi hamma sababni alloh taolo u kishiga bo'ysundirib berganligi hattoki ba'zi rivoyatlarda keladi bir ming olti yuz yil boshqargan deb bir ming olti yuz yil boshqargan deb keladi allohu alam har qalay ko'p yil boshqargan o'shanday bo'lishligi bilan birga o'zgarmagan o'zgarmagan ya'ni bu dunyo podshohlariga qarasangiz ba'zi bir podshohlarga alloh taolo bir umr berib uzoq vaqt saltanatni berib qo'yib va shu davlati boy bo'lsa masalan qaysi davlatlarda neft chiqarib qo'ygan alloh taolo masalan man liviyani olsangiz yaqinda bizni ko'zimizni oldida o'tgan narsa bo'lganligi uchun shu yaqin tarix mana shuni ko'p misol qilaman qazofiy podshosi edi o'lib ketdi qirq ikki yil podshoh bo'ldi shu odam qirq ikki yil bu hazilakam narsami bu podshoh bo'lib turdi katta boy davlatni podshosi bo'ldi bu misr xalqidan necha millioni o'tib turib shularni ko'chasini tozalab xizmatini qiladi misrdan misr bilan chegara bo'lgandan keyin misr kambag'alroq ularga o'tib ishlaydi mardikor ishlaydi bular bir aytishlaricha ikki million odam ishlaydi deydi shu yerda ya'ni boy davlat katta neft bor alloh taolo bergan mana shunday katta bir mulkda turgan odam qirq ikki yil boshqardi nima bo'ldi oxiri qancha milliard milliard pullar nima bo'ldi tillolar nima bo'ldi farzandlariga dog' bo'ldi bu farzandlari shu otani qilgan ishlaridan ana endi qaysi qanchasidir o'lib ketdi qanchasi qamoqda yotibdi xor zor bo'lib bu odam biz uchun katta bir ibrat bo'lishi kerak xuddi o'sha fir'avnni misolidagi holatda inson mana shu narsalarni ko'ra olishi kerak shoh ham o'tadi gado ham o'tadi har qancha dunyoga ustun bo'lgan odamlar ham mana o'zimiz qancha qancha podshohlarni ko'rmadikmi yaqin tarixdagi butun odamlarni hammasini umuman qiyratgan odamlar qayerga ketdi a o'shalar qamab o'ldiraman degan odamlar haliham yuribdi qanchasi bu ollohni qo'lidagi narsa bu bu hayot ollohniki bu mana shu fir'avnni men sizlarni robbilaringman degandan keyin robbilaringman men sizlarga boshqa o'zimdan boshqa robbilar bilmadim degandan keyin olloh taolo uni halok qildi deb keldi oyatda o'shani ikkosini o'rtasida mufassirlar aytishadi qirq yil o'tgan deb lekin olloh taolo uninakalal ahiroti val ula deb keladi hali bizga fa bilan fa arab tilida taqib ya'ni o'rtada muhlat o'tmaganday shundan keyin olloh taolo uni shunchalik jazo berdiki dunyo va oxirat uchun misoliy bir jazoni berdi unga hamma uchun ibrat qilib ko'rsatib qo'ydi uni o'ligini odamlarni oldiga olib chiqib qo'ydi odamlar ko'rsinki bu firavn hech qanaqangi bir uni ilohlikdan hislati yo'q mani cho'kib o'ligi man odamlarni oldida chiqib turibdi alloh va taolo bir odamni aqlini olsa mana shunday bo'lar ekan yani. muso alayhissalomni orqasidan quvib borganda fir'avn muso alayhissalomga shundoq dengiz ochildi dengiz ochilib tagi quruq yo'l bo'ldi bani isroil bilan chiqqandan keyin orqasidan bular hammasi quvib borgan bu buyog'i dengizga borib tiralgandan keyin bani isroil aytdiki bo'ldi biz o'ldik endi dedi qolu innala mudrakun qo'lga tushdik endi deganda muso alayhissalom kalla inna maiya robbi sayahdin yo'q unaqa demanglar olloh taolo meni hidoyatdadi olloh taolo vahiy qildi aso bilan dengizga uring deb dengizga bir urgandan shundoq ikki dengiz katta azim ikki tomoni katta katta tog'day ochildi mana shunaqasiga ochilgan tekis yo'l bo'ldi quruq oyoq kiyim oyoq ho'l bo'lmaydigan darajada quruq bo'lgan yani ana shundan shundoq yurib ketdi ular fir'avn orqadan keldi qarasa muso alayhissalomga o'sha dengiz ochilgan butun bani isroil o'tib ketyapti qochib qo'rqib ketyapti endi yuragini hovushlab feravin butun askarlari bilan hatto rivoyatlarda keladi olti yuz ming kishi bo'lib chiqqan deydi olti yuz ming ollohu alam endi hammasi chiqqan bularni bani isroilni butun qashatamiz qirib tashlaymiz deb chiqqan ular orqasidan o'shanda fer'avnni aqli ishlashi kerak edi bu dengiz nima uchun ochildi u biladi o'zi uchun ochilmaganligini muso alayhissalom bilan qancha o'rtada mujodalar bo'ldi hatto rivoyatlarda kelyapti qirq yil o'tdi deyapti qirq yil hazilakam narsa emas bu qirq yil o'zidan o'zi uzda o'tib ketmagan har kuni jidol mojaro janjal bilan o'tdi har uh, nimada qancha mo'jizalar qancha oyatlar ko'rsatilindi qurbaqalar bosib ketdi bit bosib ketdi qon bosib ketdi qon bo'lib ketdi hamma joy chigirtiga bosib ketgan juda katta mo'jizalar bo'lgan hammasida tavba qilamiz bo'ldi duo qilgin yaxshi bo'lsin deydi muso alayhissalom duo qilsalar <laughs> yana kufrga qarab ketavergan oxiri shunchalik bo'ldi endi o'ldiramiz sizlarni deganda bular qochib chiqdi ana shu holat bo'ldi shunda demoqchimanki bu bu joyda o'zi qissada bu nima kelmagan edi fir'avnni aqlidan alloh taolo shuni olib qo'yganligi qadar al iajr deganday agar qadar kelsa ehtiyotkorlik foyda bermay qoladi o'zini go'rini <görünü> o'zi qozib beradi qo'li bilan mana bu bo'lgan ish bo'ldi shunday fir'avn o'rtaga kirganda askarlari bilan dengiz shunday ustiga tushdi dengizni de tushayotganligini suvni kelishini ko'rib men iymon keltirdim dedi fir'avn bani isroil iymon keltirgan ilohga iymon keltirdim men mo'minlardanman deganda Ta alloh taolo endi aytasanmi dedi bugun seni badaningni biz saqlab qo'yamiz kelajak avlodga bu ibrat bo'lishlik uchun uni alloh taolo dunyo va oxiratni ibratlik bir jazosi qilib alloh taolo ushlab qo'ydi bir qancha o'rinlarga bizga buni zarbul masal qilib keltirdi buni misol qilib keltirdi bu fir'avn degani zolim bir tug'ganga ketgan bir podshoh ana shuni bilan mazlum bir mo'minni misoli muso alayhissalom va u kishiga ergashgan yalang oyoq qavm bani isroil qavmi o'rtada nima bo'ldi qancha vaqt o'tdi oqibat nima bo'ldi alal oqibat nima bo'ldi fir o'sha fir'avn va fir'avnga ergashgan odamlar dunyoda ham oxiratda ham katta bir xorlikka uchrab ketdi dunyoki o'tdi ketdi hammasi ham o'ldi endi har kuni qabrda ularga azob bo'ladi qiyomat kuni bo'lgandan keyin qiyomat azobiga birinchi bo'lib turib fir'avn askarlari bilan birga do'zaxga kirib ketadi deyilgan bu katta bir yutqazish bu bo'lmasa olloh subhana va taolo qanchalik o'zini ne'matini berdi ulul azm bo'lgan muso alayhissalomdek payg'ambarni unga payg'ambar <laughs> qilib jo'natdi yaxshi gapir yumshoq gapir bu bir kun ikki kun emas hujjat qoyim qilishlikda bir yil ikki yil emas bir necha yillar buni ichidagi qancha qancha bahslar munozaralar fir'avn nima dedi o'shanda katta mo'jizani ko'rsatganda muso alayhissalom hassalarini asolarini tashlasa asosi katta bir azdarhoga aylandi qo'llarini qo'ltig'iga tiqib chiqarsalar qo'li nurlik bo'lib chiqqan odamlarga shunday bir ko'zga ko'rinadigan yarqiroq bo'lib chiqqan qo'llari ya'ni oq oh, pes bo'lib qolgan qo'l emas yarqiroq nurlik shunday qo'lini ko'targanda nurlik qo'l bo'lib ketgan bu narsa ochiqdan ochiq hujjat edi katta oyatlarni ko'rsatdi fir'avn nima deb javob qildi bunga fakazzaba va aso yolg'onga chiqardi va isyon qildi osongina yo'q bo'lmagan gap bu dedi bo'lmasa ko'zini oldida shuncha narsa bo'lib turibdi boshqadan hamki ishonmasin mayli lekin oldida ko'zini oldida bo'lib turgandan keyin o'shanda ham qalbi qotib ketgan fakazzaba va aso isyon qildi summa yasa keyin teskari qarab harakat qildi buni yo'qotish uchun muso alayhissalomni haqqini botilga chiqarishlik uchun butun mamlakatlarga sehrgarlarni i̇ş, chaqirdi ishga tushinglar de. dedi nima desalaring beraman sizlarni mansablaringni ko'tarib qo'yaman haqni bizni haqligimizni isbotlanglar de, bularga dedi bu adashgan odamlarga tushuntirish kerak bularga deb butun sehrgarlarni de, olib keldi u sehrgarlar kelgandan keyin hammasi dunyo uchun kelganligi ular o'sha joyda og'zi bilan la agar biz g'olib bo'lsak bizga mukofot bormi degan nima bo'ladi bizga dunyo uchun kelgan odamlar fir'avn aytdki sizlar menga yaqin odam bo'lasizlar mukofot shu ular xursand bo'lib ketgan bu juda katta bir baxt bu firavnga yaqin bo'lishlik keyin muso alayhissalom bilan bahslashishni boshlagan muso alayhissalom ularni butun odamlar yig'iladigan choshgoh paytida musobaqa nimaga chaqirgan bellashuvga ya'ni bu kechqurunda emas o'zi asli sehrgarlar nayranglarini bilasizlar qayerda ko'rsatadi qorong'ulik joylarda qorong'i qilib qo'yib turib bir seut yoqib zalda manaqalar aylanib bir narsa kiyimlari ham yaldir yuldir kiyimlar bo'lib u narsalar o'sha sehr qilishlikka ularga yordam beradi qo'l harakatlari u yoqdan o'tganda ko'rinmaydigan maynavozchilikdan iborat hammasi bir yig'ishtirib kelsangiz bitta gap bilan aytganda maynavozchilik bu boshqa narsa emas bu maynavozchilik qilish uchun ularga sharoit kerak bularni hammasini odamlarga shunday ochiq oydin ko'rinishligi uchun choshgoh paytida odamlar hammasi yig'ilayotgan joyda bir maydonda aytdilar odamlar hammasi keldi sehrgarlar kelgan bir necha sonlik sehrgarlar hatto ba'zi rivoyatlarda yetmish ming deb keladi sehrgarlar soni shunchalik firav, butuna ya'ni butun shaharlarda odamlarni kim sehrni bil, sehr bilsa kelsin chunki muso alayhissalomni yengish kerak bu uchun ko'p odam bo'lish kerak ko'pchilik bo'lib turib ha hu deyishlik bilan odamlarni ham aldash ozon bo'ladi xalqni shunchalik darajada fir'avn muso alayhissalomni o'ldirib yuborsa bo'lardiyu o'shanda yo'q olloh yo'l qo'ymadi bunga olloh yo'l qo'ymagandan keyin buni qilolmaydi fir'avn o'zini botilligini bilib turib bilib turib muso alayhissalomni haqligini bilardi o'zini botilligini bilardi lekin shu saltanatidan tushgisi kelmadi o'zini havoyi nafsiga shunchalik qattiq berilib qoldiki buni har qancha kuch bilan har qancha hiyla nayrang bilan nima bo'lsa ham shuni men noto'g'riligini isbotlab beraman deb sehrgarlarni de olib keldi sehrgarlarga tashlanglar qo'llaringdagi nima qilsanglar qilinglar deganda hammasi qo'lidagi arqonlarini tashlagan u arqonlarni ichiga simob solingan bo'lgan teridan tikilgan ilon shaklidagi nimalar bo'lgan arqonlar simob tio'lgandan keyin issiq joyga tashagandan keyin simob kengayib xuddi ilonday harakat qilsa qaragan odamlarga bir ilon bo'lib ko'rinadi bu he bu maynavozchilik bu muso alayhissalom asolarini shunday tashlagan paytida haligi aso hammasini nimalarini yutib yutib yuborgan u rostda kamiga ilon u odamlarni ham yutib yuboradi qo'yib bersa fir'avnni ham yutib yuboradi o'sha yerda u feravnni hech kim mana shu ilondan saqlab qololmaydi agar ilon o'sha firavnga qarab sakrab qolsa agar lekin olloh izn bermayapti qani iymon keltiradimi olloh qo'yib beryapti ana o'shanda keyin sehrgarlar bildiki bu haq ekanligini hammasi bittada sajda qilib yiqildi musoni robbisiga iymon keltirdik biz mo'min bo'ldik deb hammasini ularni osib o'ldirgan a o'zing hujjat deb olib kelgan odaming uni haq emas ekan desa endi fir'avn nima qilishi kerak bu yerda e shunaqa ekanmi bo'lmasa ergashamiz bo'ldi shunaqa ekan de bizni ishongan odamlari dalillari aytyapti mana hammasi sajda qilib yiqildi ergashish kerak emasmi ergashish kerak yo'q bu odam nima dedi zo'ravonligini tug'yoni qarang sizlar de, dedi kelishib olgansizlar de. bu bilan dedi sizlar musoni odamisizlar dedi hammalaring tillaringni bitta qilib olgansizlar shahardan odamlarni haydab chiqarishliklaring uchun endi qarang bu yoqda odamlarni nima qilyapti orqasidan men sizlarni foydalaring uchun ish qilyapman xalqqa aytyapti bu odamlar hammasi sehrgarlar bilan muso tili bitta o'zi bilib o'tiribdi o'zi chaqirib kelgan o'zi sehrgarlarni butun shaharlardan o'zi yig'ishtirib kelgan lekin bularni tili bitta sizlarni mana shu joydan haydash uchun sizlarni bu tinch totuv hayotlaringni ko'rolmayapti bular mana shu yerdan sizlarni haydash uchun qilgan ishlari buni men bunga yo'l qo'ymayman degan ana shunda keyin o'ldirishga tushgan sehrgarlarni hammasini osib o'ldirgan o'sha zahoti ertalabda kofirni himoyasida chiqqan odamlar kechqurunda jannatga kirib ketishdi ollohni bu katta bir fazli bu keyin muso alayhissalom bilan yana bahs boshlandi yana bahs boshlandi faadbaro odamlarni yig'di sehrgarlarni va nido qildi falaa men sizlarni robbilaringman eng oliy robbilaring menman degan mana bu anhorlar hammasi meni oyog'im tagidan oqib o'tyaptiku ko'rmayapsizlarmi bu anhor oqib o'ti bo'lsa seni iloh deganing emas bu anhor hammani oyog'ini tagidan oqib o'tyapti u nima qilgan anhorlarni ustidan qasrlar qurgan shu qasrni tagidan anhor o'tyapti bu meni ilohligimga dalolat qiladi deyapti bundan ko'ra yolg'on bo'ladimi buni hiylasini qarang yoki homonga buyurgan buyrug'ida ey homon bu moso aytyapti buni olloh ollohi tepada emish shu ollohni men ko'ribko'i tushishim kerak tekshiray mayli endi masaan o'zi yo'qligini bilaman lekin baribir ham shu odamlarni ko'zicha bir insof nimasidan deb turib bitta minora yasatgan u bechora xalq fir'avnni mana shu hiylasi uchun butun xalq shahar g'isht pishirib yondirib e, nimalardan pishiq g'ishtlar yasab juda osmon o'par katta minora yasashgan ana shu fir'avn bu minoraga tantanali ravishda işte, bir kun belgilab osmondagi musoni ollohini men ko'rib tushaman gaplashib tushaman deb chiqdi hamma odam tomosha qilib o'tiribdi fir'avn chiqib ketdi yo'q bo'lib ketdi bir paytda tushdi yo'q ekan hech narsa dedi agar bo'lganda men ko'rib gaplashib kelgan bo'lardim xalq ishonyapti o'sha narsaga a bu muni orasidan nechi metr u undan to, ko'ra toqqa chiq gaplashayotgan bo'lsang balandroqqa chiqasan shuncha xalqni qiynab bitta minora yasatmay yo'q odamlarni o'zini qo'li bilan ishlatib bu yerda o'sha aqidasini singdirish bo'lyapti bu yerda bu narsa odamlar qarab o'tirib shunchalik odamlar sodda xalqki o'sha gaplariga o'sha nayranglariga ishongan yani ana o'shu ishongan odamlar ertaga keyin bir kuni kelganda fir'avnni orqasidan borib turib suvga kirib ketgan mana <laughs> shunda olloh taolo uni dunyo <laughs> va oxiratni ibratlik jazosi bilan ushladi fa bilan aytayotganligi et hozir qarang mana shu men sizlarni ilohlaringman dedi va shundan keyin alloh taolo uni to'g'ridan to'g'ri ushlab qo'ydi deganligini orasida mufassirlar aytadiki qirq yil o'tgan degan qirq yil olloh taolo uchun hech narsa emas bizga uzoq vaqt tuyuladi lekin o'zini aslini olsa bizga hozir o'tkazgan umrlarimiz qanday o'tdi qanday nechi kunda o'tkazdik deb o'ylaysiz masalan hozir oltmishga kirdik ba'zilarimiz yetmishga kirdik ellikka qirqqa o'ttizga kiryapmiz qanday o'tish kunlar desa bir kunda ham o'tmadi hammasi xuddi tushga o'xshaydi bir uxlab turganga o'xshaysiz bundan keyin ham xuddi shunday o'tib ketadi shuning uchun bu qirq yil ellik yil o'ttiz yil buni ahamiyati yo'q umuman muhim narsa inson haqni tanishligi va haqqa bosh qo'yishligi mana shuning uchun olloh subhanava taolo eng foydali joyini aytyaptiki u sizlarni ilohlaringman degan paytida de, ta alloh taolo uni ibratlik jazo qilib ushlab qo'ydi mana bu narsada ollohdan qo'rqadigan odam uchun ibrat bor ollohdan qo'rqmaydigan odam bo'lsa oxiratdan qo'rqmaydigan odam bo'lsa undan ibratlanmaydi hozir ham xuddi shu narsa xuddiki ibn haldun rh aytganlari kabi ibn ibnhaldun aytganlarki tarix o'zini o'zi qaytaradi de degan tarix o'zini qaytaradi bu nima degani tarixda bo'lgan voqealar qayta qayta kelaveradi aylanib aylanib kelaveradi xuddi o'sha fir'avn davridagi hayot yana davom etaveradi kimdir bu yerda muso alayhissalom o'rnida turadi kimdir qorunni o'rnida turadi kimdir xomonni o'rnida turadi kimdir xorunni o'rnida turadi kimdir muso alayhissalomni yonida turgan bani isroil o'rnida bo'lsa kimdir fir'avnni sehrgarlari o'rnida yoki fir'avnni o'sha yordam beruvchi askarlari o'rnida turadi siz o'sha shu hayotda qaysi maqomda turibsiz mana shu narsa muhim mana bu narsa biz uchun juda katta ibratli bir ibratni ko'rsatadi oxiratdan qo'rqqan odam uchun mana bu narsada katta bir ibrat bor agar odam qo'rqmasa ibrat olmaydi xuddiki masalan qo'pol aytganda mollar hayvonlar ibrat olmaydiku oldida bo'layotgan voqeani ko'rib yana indamay o'tlab ketaveradi ular ibrat olmaydi lekin insonni ulardan farqi shundaki inson bo'lgan ishdan ibrat olish kerak ibrat degani o'zi arab tilida ubur kalimasi bir joydan ikkinchi joyga o'tish degani e'tibor degani shu bir joydan ikkinchi joyga o'tish ya'ni bir voqeani ko'rganingizdan keyin o'sha voqeadan narigi tomondagi ma'noni ko'ra bilishingiz kerak fer'avn mana shunday bo'lib halok bo'lib ketdimi bu menga tegishli emas demaslik kerak odam o'zidan oldingi podshohni qanchalik darajada o'tib ketganligini ko'rib turib yana o'sha narsaga tashlanib yana o'sha bilan bo'lishligi insonni bu oxiratdan qo'rqmaganligini dalolati bu agar ozroq bo'lsa ham oxiratdan qo'rqqan odam bo'lsa bundan ibratlanishlik kerak mendan oldingi odam nima bo'ldi shuncha yil podshoh bo'lib shuncha yil shuncha pullar yig'ib oxiri nima bo'ldi kimga qoldi o'sha pullari kimga nasib qildi farzandlari huzurini ko'rdimi o'shani topganini bu narsa ollohni sunnati bu ozroq vaqtdan keyin xori bo'lib ketadi inson mana shu narsadan ibratlanadi kim ibratlanadi allohdan qo'rqqan oxiratdan qo'rqqan odam uchun ibrat bor inshaalloh qolganini inshaalloh keyingi darsimizda davom ettiramiz vaqtimiz ham bo'lib qolgan ekan alloh taolodan so'raymizki allohim darslarimizni davomli va barokatli qilsin alloh taolo foydali ilmlardan yana ham ziyoda qilib o'rgatsin o'rganganlarimizga amal qilishlikka tavfiq bersin <laughs> والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته